Assalomu alaykum hurmatli brifing ishtirokchilari. O'zbekiston Mahallalar uyushmasi Yangi shahar bo'limining 2025-yil 3 oy davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Mamlakatimizda mahalla institutini jamiyatdagi rolini tubdan oshirish, fuqarolarning o'zi boshqarish organlarini faoliyatini amalga oshirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, ularga qonunda belgilangan vakolatlarni amalga oshirishda ko'maklashish maqsadida bir qator islohotlar amalga oshirib kelinmoqda. Shuningdek, mahalla fuqarolar yig'inlarida ijtimoiy ma'naviy muhitni yangilash, mahallani ishsizlik, jinoyatchilik, oilaviy ajrim, kambag'allik, migratsiyadan xoli hududga aylantirish masalalari ustuvor maqsadga aylandi. Aytishim kerakki, muhtaram prezidentimizning 2023-yildagi 21-dekabrdagi 209-sonli farmonlari hamda 402-sonli qarorlari mahalla hayotida yangicha ruh, shijoat olib kirdi. Mazkur hujjatlarning mamlakatimizda mahalla institutining tubdan takomillashtirish va uni yangi bosqichga ko'tarilishiga sababchi bo'ldi. Ochig'i ayni yo'nalishda alohida tuzilmani tashkil etilishi maqsadga muvofiq bo'ldi. Ungacha mahalla tizimida aholi tashkilotining yo'qligi bois mahalla faoliyatini muvofiqlashtirish mavjud muammolarga hal etishga ko'maklashish borasida bo'shliqlar mavjud edi. Bu o'z-o'zidan mahallalar zimmasida yuklatilgan vazifalarni ijrosini ta'minlashda kutilgan natijalarni bermayotgan edi. Yuqorida yaratilgan imkoniyatlar natijasida O'zbekiston Mahallalar uyushmasi Yangi shahar bo'limi hamda 12 ta mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Vazirlar Mahkamasining 2024-yildagi 15-martdagi 137-son qarori 1-ilovasiga asosan hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, profilaktika inspektori, ijtimoiy xodim va soliq inspektorining ishga kelib ketishi bo'yicha davomat ta'bilni yuritish tartibi to'g'risida yo'riqnomaga asosan ta'bil joriy etish tizimi mahallada yo'lga qo'yildi. Uyushmaning tuman shahar bo'limlari tomonidan har oyning haftasiga mahallada yuritilayotgan davomat daftari ta'birlar to'g'risida yuritilish bo'yicha o'rganishlar va yakunida ko'rsatkichlar monitoring olib borilmoqda. Ko'rsatkichlarning monitoring olib borilishi jamoatchilik nazorati fuqarolarni o'zini boshqarish organlari faoliyati muhim yo'nalishidir. Sirdaryo viloyati Yangi shahrda 12 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida mahalla raisi boshchiligida mahalla yetiligi a'zolari amalga oshirilgan ishlari yuzasidan har oy yakuni bo'yicha hisobot yig'ishlari to'liq o'tkazib kelinmoqda. Hisobot yig'ishlarida har oyning o'tgan oylar mobaynida qilingan ishlar yil yakuniga qadar rejalashtirilgan chora-tadbirlarda hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar tanqidiy tahlil qilinadi. Hisobot yig'ilishlarida tuman tashkilot korxonalari va muassasa rahbarlari ham o'zlarining hisobotlari bilan ishtirok etadi. Asosiy ko'rsatkichlarga o'tsak, shaharda jami 12 ta mahalla fuqarolar yig'inida 50 mingga yaqin aholi, 13.073 ta xonadon, 17.671 ta oila mavjud. Aholining demografik ma'lumoti, ijtimoiy holati, obyektlarga doir 25 ta yo'nalish, 401 ta ko'rsatkichlar asosida 12 ta mahalla balanslari shakllantirilganligi, aholi muammolarini bartaraf etish bo'yicha mahallada ombor kitobi bandlik dasturlari ishlab chiqilgan. Bundan tashqari mahallaning kunlik, haftalik, oylik, choraklik ish rejalari hamda oylik tadbir dasturlari shakllantirilgan. 12 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida aholi muammolarini, ijtimoiy masalalarni o'rganish natijasida aniqlangan muammolar bartaraf etish yuzasidan amalga oshirilgan vazifalar bo'yicha yo'l xaritalar ishlab chiqilgan. Ishsizlikdan xoli hududni yaratish bo'yicha aholi muammolarini bartaraf etish bo'yicha mahalla ombor kitobi, bandlik dasturlari ishlab chiqildi. Yil boshidan 424 nafar ishsiz ro'yxati shakllantirib, ularning bandligi ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlari ishlari ishlab chiqildi. Obod mahalla mezonlarini joriy etish borasida mahalla obodligini ta'minlashda, shu jumladan obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon mezonlarini joriy etishda aholining faol ishtiroki, mas'uliyatini oshirish, yashil makon umummilliy doirasida daraxt, bo'ti ko'chatlari ekish bo'yicha targ'ibot ishlari amalga oshirish borasida har bir mahalla fuqarolar yig'inlari alohida chora-tadbirlar belgilab berildi.
Shu jumladan o'tgan oyning 3 oy davomida mahallada 30 marotaba umumxalq hasharlari tashkil etildi. Hasharlar asosan qabristonlarda, ko'chalar, aholi xonadonlarida amalga oshirilmoqda. Hashar davomida mahalla hududlariga 8500 donadan ortiq mevali mazarali ko'chatlar, bundan tashqari rayhon, gultoji xo'roz va boshqa turdagi gul ko'chatlari ekildi. Kes olasan. Og'iz qilib ketdi. Hashar davomida mahallada hududlariga 8500 dan ortiq mevali mazarali ko'chat daraxtlari, bundan tashqari rayhon, gultoji xo'roz va boshqa turdagi gul ko'chatlari ekish ta'minlangan. 2 nafar ehtiyojmand oilani uylari ta'mirlab, xonadoniga qo'ni-qo'shnilarni jalb etgan holda hashar tashkil etildi. Milliy qadriyatlar, urf-odatlar, an'analarni targ'ib qilish, sog'lom ijtimoiy muhitni saqlash, to'y marosimlarda isrofgarchiliklarni oldini olish, ixcham o'tkazish, ta'minlash maqsadida tegishli mutasaddi tashkilot vakillari bilan birgalikda 15 dan ortiq uchrashuvlar tashkil etildi. Mahallaga biriktirilgan davlat organlari vakillari aholi muammolarini hal etishda safarbar etish bo'yicha muammolarga yechim topishni ta'minlash maqsadida fuqarolar yig'ini kengashida har oyda kamida 5 ta mahallaga biriktirilgan davlat organi vakillarida mahallaga amalga oshirilgan ishlar yuzasidan axborotnomasi eshitilib, muammolari hal etishda ko'maklashmoqda. Joriy yilning 3 oy davomida shaharlarda barcha mahallalarda korxona, tashkilot, muassasalar rahbarlari hisobotlari tinglanmoqda. Mahallada faoliyat yurituvchi, hokim yordamchi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchi, profilaktika inspektori, soliq inspektori, ijtimoiy xodim faoliyatiga umumiy rahbarlik qilish, mahallani har tomonlama rivojlantirishda ularning imkoniyatlaridan samarali foydalanish maqsadida mahalladagi hokim yordamchi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi, soliq, ijtimoiy xodimlarning hisobotlari eshitilib borilmoqda. Barcha mahallalarda aholida reja grafik ishlab chiqilgan. Mahalla yettiligi a'zolari har biri har oyda kamida 10 tadan muammoli masalalarni hal etishni ta'minlash borasida mahalla rais tomonidan nazoratga olingan. Mahalla hududida qonunchilik hujjatlarining ijrosi ustidan jamoatchilik nazoratini o'rnatish, shu jumladan ta'lim, tibbiy xizmat, sport va xizmat ko'rsatish qoidalariga rioya etishda nazorat qilish maqsadida har hafta bir marotaba mahalla hududidagi ta'lim tashkilotlari, o'quvchilarning davomati, oilaviy poliklinikalarda, qishloq vrachlik punktlarida aholiga xizmat ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat, patronaj hamshiralarning oilalariga tashrifi, sport tashkilotlarining aholi uchun ochiqligi, savdo xizmat ko'rsatish obyektlarining atrofni tozaligi, daraxtlar parvarishlar holati o'rganish belgilangan. Yuqoridagilar asosida 2025-yil o'tgan 3 oy davomida mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan 100 dan ortiq tadbirlar tashkil etildi. Mahalla faoliyatini yettilik faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha shaharda bugungi kunda 80 nafar mahalla yettiligi a'zolari faoliyat yuritmoqda. Joriy yilning 3 oy davomida mahalla yettiligi tomonidan 26 marotaba jamoatchilik nazorati tashkil etildi. Shundan elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha, 6 ta suv ta'minoti bo'yicha, 5 ta sog'liqni saqlash tizimi bo'yicha, 11 ta gaz ta'minoti bo'yicha, 4 ta yo'l infratuzilmalari bo'yicha, 3 ta ta'lim tizimlari bo'yicha, 2 ta ijtimoiy masalalar bo'yicha, 3 ta mahalla yettiligi tomonidan aholi muammolarini o'rganish va ularni maqsadli mutasaddi tashkilotlar tomonidan hal etishni ta'minlash yuzasidan ishlar amalga oshirildi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.